Nargiza Hamdan bilan taklif qilamiz. Ma'lumotli iqtisodchiman. Ko'p yillar bank sohasida kredit bo'lim boshlig'i bo'lib ishlaganman. Ariflame bilan bankni taqqoslaganimda juda ham plus tomonlarni ko'p ko'rganman. Davlat ishlaydiganlar bormi? Bor. Bankda ishlaydiganlar ham bormi? Bor. Shu taqqoslaganimda boshlig'im yo'qligi oyligimni har 21 kunda olishim, farzandlarim bilan xohlagan vaqtda uyda bo'lishim juda ham yoqqan va men Oriflame'ni tanlaganman.